Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hurmatli Shukrullo Chorva kanal obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun 12-iyun hafta kuniga payshanba manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston chorva bozoridamiz akalar. Qo'ldan kelganicha syomkalar qilib beraman, xudo xolasa bittadan laykni bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, mana shu ikki o'zi sotilibdi. 10 million so'mga baraka bo'ldi mana. Chiroyli xunajinlar ekan. 3 oy, 4 oylik xunajinlar 10 million so'mga baraka bo'libdi. Mana shu bola olibdi mana. Hurmatli obunachilar, mana shu qora ola kichkintoy mana savdo bo'lyapti mana. Hozir bilamiz necha pulga bitishini. Akalar mana 4 million 600 ming so'm bo'lyapti ana shuni mana. 50 ming qo'shib ber beraman deyapti mana shu xunajinimiz. Kichkina xunajin. Chiroyli ekan. Hurmatli obunachilar, mana u ham baraka bo'libdi mana shu. 12,5 million so'mga rost boqiladigan zo'r xunajin ekan. 12,5 million so'mga sotiladi. Mana tovamiz 3.10 savdo qilyapti mana. O'zinglar 3.10 savdo qilyapti. Necha? 74 dan so'rayapti hammasi. 7 million 400 ming so'm. Chiroyli xunajinlar ekan mana. 7 million 400 ming so'mdan bering deyapti mana bu. 7,5 ga chiqdi. 5 million 300 ming so'mga baraka bo'libdi mana shu xunajinimiz. 5 million 300 ming so'm bo'libdi mana. Akalarimiz bor. Polvon necha puldan deyapsiz bo'zaylarni? Mana 11 million kam bor. Mana unisi 11 million so'm kam bor ekan, ular 10 milliondan kam bor ekan. Bozor savdo qildimi? Endi qilishyapti ekan mana. Hurmatli obunachilar. Hali so'rashgan yo'q ekan. Orqalaridan ham olib qo'yay mana. Chiroyli xunajinlar ekan mana. Asab boqadigan ekan. Mana hurmatli obunachilar, mana u ham sotilibdi mana. 7 million 900 ming so'm sotilibdi mana. Ozbaylashib bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, bugun tug'ilibdi mana. Ertalabda tug'ilibdi, olib chiqibdi sotgani. 5 million so'm kam bor ekan, xunajin, chiroyli xunajin ekan. Tug'ilibdi, chiqibdi ona bozorga. Akalar sotildimi? Nech pul? 17 million 100 ming bo'libdi ikkovi mana xunajinlar. Chiroyli xunajinlar ekan. 17 million 100 ming so'mga olishibdi. Mana shu akamiz olibdi. Assalomu alaykum, tog'a necha puldan deyapsiz? 16'dan deyapti. 12 million so'mdan kam bor ekan. Deb chiroyli xunajinlar ekan. Ikkovi ham. Boqiladigan chiroyli xunajinlar ekan. 12 million so'mdan kam bor deyapti. Mana hurmatli obunachilar, mana xunajinimiz ham sotilibdi. 8 million 400 ming so'mga sotilibdi mana chiroyli xunajin ekan. Hurmatli obunachilar, mana kichkina xunajin hali yangi tug'ilgan savdo bo'lyapti. 4 million beraman deyapti aka. 4 million 200 ming so'm bering oling deyapti aka. Bugun tug'ilibdi. Hurmatli obunachilar, mana xunajin ham sotilibdi. 9 million 200 ming so'mga sotilibdi. Chiroyli xunajin. Mana yana sotilgan variantlardan xunajin. 12 millionga baraka bo'libdi. Chiroyli xunajin ekan mana. 12 million so'mga baraka bo'libdi.